Yo'l qoidalariga amal qilmaslik natijasida ko'plab noxush holatlar sodir bo'lmoqda. Farg'ona viloyatining Quvasoy shahrida mudhish avtoavariya ro'y berdi. Buning oqibatida esa 1934-yilda tug'ilgan keksa yoshli bir fuqaro vafot etdi. Muxbirimiz Azizbek Boyzoqov mazkur avtohalokat sabablarini o'rgandi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Quvasoy shahri hududidan o'tgan 4K907 Qo'chqorcha arxiv avtomobil yo'lining 13-kilometrida 1994-yilda tug'ilgan, haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan fuqaro o'z boshqaruvidagi Matiz rusumli avtomobilda yo'lni qatnov qismini kesib o'tayotgan 87 yoshli piyodani urib yuborgan. Yo'l transport hodisasi natijasida piyoda shifoxonada vafot etgan. Mazkur yo'l transport hodisasining sodir bo'lishiga haydovchilik guvohnomasining mavjud emasligi va uning malakasi yetishmasligi sabab bo'lgan. Haydovchilik guvohnomam yo'q. Kechqurun soat 7:30larda do'konga chiqdim. Mashinamni o'ng qo'l farasiga urib yiqildi chol. Voqea joyidan birinchi tez tibbiy yordamga olib bordik. Qilgan ishimdan afsusdaman. Guvohi bo'lganingizdek tegishli guvohnomasiz rulga o'tirish oqibatida keksa bir inson bevaqt bu yorug' olamni tark etdi. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona, Yoshlar.